Короче, bolalar obunachilar, men bu videoni 3-qismini ham olyapman. Nimagadir 2-qismiga umuman like ham kelmabdi. Shuning uchun bunisiga like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Bo'lmasa men videoni boshlayman. Buni 3-qismi juda ham zo'r chiqadi. Lekin 3-qismida ancha vaqtimiz ketadi. Shuning uchun obuna bo'linglar. Chunki biz qizil qal'ani topishimiz kerak. Xullas, o'zingizlar video davomida nima bo'lishini ko'rib olasizlar. Mana merimizga kirdik. Mana shu kelgan joydan bilayotgan bo'lsanglar. Doimgidek ko'rinishim juda ham zo'r. Esingizda bo'lsa olmasligi kuchayib oldi. Bo'lmasa biz qizil qal'ani qidirishni boshlaymiz. Namcha olmadim. O'rtoqlar, olmadim ko'rasizlarmi? Kelishim bilan qizil qal'a. Zima biz Ender Dragon ko'zimizni yumib oson yutamiz. Nezritsam mashkimni ichimga juda ham harakat qilaman. Bo'lmasa biz bu yerga chiqa olishni boshlaymiz. Qancha bo'lishga. Bolalar bunachilar shu narsalarni terib olib oldim mana. Endi biz anaqa joy topsak bo'ldi. Mayda o'sha Ender portal. Eng qiyini mana bir rejalarni basasida paydo bo'ldi. Mana Qarasini biz bilan bir safda birlashtirib yasab olamiz. Mana bolalar soldik, kech paytdan tushyapti endi. Qanaqa qo'chdi bu? Xalasini bu biz Ender portalini qidirib topib bo'lganimizdan keyin videoni davom ettiraman. Bo'lmasa video juda ham cho'zilib ketadi. Bolalar obunachilar bu videoning eng oxirgi qismida chiqadi. Ender portalga borib Ender Dragon'ni yutganimiz. Hozircha Creeper portlashdan oldin obuna bo'ling. Obuna bo'lgan bo'lsanglar, bugungi video tugadi.